بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Bugungi kunda hayotimizda ba'zi-ba'zida uchrab turadigan illatlar, ijtimoiy illatlar bor. Ana shunday illatlardan biri bu giyohvandlik. Alloh subhanahu va taolo insonni aziz va mukarram qilib yaratgan. Ba'zida inson o'zini Alloh taolo harom qilgan narsalarni iste'mol qilishlik bilan joniga, moliga, a'zolariga ziyon yetkazadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Ummu Salama radhiyallohu anha onamizdan rivoyat qilingan hadis muborakda har bir insonni tanasini bo'shashtiruvchi narsa muskar, xamirdir, xamirni esa Alloh taolo harom qilgandir deydilar. U ichadigani bo'lsin, chekadigani bo'lsin, hidlaydigani bo'lsin. Bugungi kunda giyohvand vositalarining turlari juda ham ko'p. Barchasini Alloh subhanahu va taolo harom qildi. Qancha-qancha Alloh taolo halol qilgan pokiza rizq nasibalar bor. Mana shulardan mazza qilib istifoda qilsa bo'ladi, lekin inson insonlikka borib mana shunday tubanlikka rujuq qo'yadi. Alloh subhanahu va taolo nega aynan mana shu giyohvand vositalarini harom qildi? Giyohvand vositasini iste'mol qilgan inson birinchi o'rinda 5 narsani muhofaza qila olmaydi. Vaholanki Alloh subhanahu va taolo insonga 5 narsani muhofaza qilishlik farz etib belgilandi. U dinini muhofaza qilishlik, naslini muhofaza qilishlik, molini muhofaza qilishlik, jonini muhofaza qilishlikni Alloh subhanahu va taolo farz qilib qo'ydi. Qarangki, demak, inson mana shu giyohvand vositasini iste'mol qilishlik bilan dinini himoya qila olmaydi. Din bo'lmaydi ularda. Din bo'lganda Alloh taolo harom qilganligini bilib, o'zini mana shunday ma'siyatdan ehtiyot qilgan bo'lar edi. Ikkinchi o'rinda jonini himoya qila olmaydi. Chunki aksariyat giyohvand vositasini iste'mol qiluvchilar qisqa umr ko'radi. Joniga tajovuz qiladi. Molini ham muhofaza qila olmaydi. Alloh taolo bergan ulug' ne'mat, boylik ne'matini muhofaza qila olmaydi. Nasli ham xuddi shunday. Nasli nasabini ham himoya qila olmaydi. Majruh, nogiron bolalar dunyoga kelishlikka sababchi bo'ladi xolos. Shuning uchun Alloh subhanahu va taolo mana shu 5 narsasini muhofaza qila olmadimi? Buni Alloh taolo harom qildi. Inson tafakkur va tadabbur qilishi kerak. Hayotda shunday insonlarni guvoh bo'lganmiz. Giyohvandlikka rujuv qo'ygan bir yigit jinoyat jazoni ijroch muassasasida suhbatlashganimizda, mana bugun dedi, ko'zim ochildi. Ochiqda yurgan paytimda dedi, farzandim hattoki non uchun pul so'raganda qizg'anib borib giyohvand vositasini iste'mol qilardim dedi. Ba'zida shunday sovuq kunlarda farzandim oyoq kiyim so'rardi. Oyog'imdan suv o'tyapti, paypo olib bering, oyoq kiyim olib bering deganda qizg'anib o'sha bolamni oyoq kiyimiga ketadigan pulga ham giyohvand vositalarini iste'mol qilib o'zimni kayf safonimni o'ylardim. Mana o'g'irlik qilib qo'lga tushdim deydi. O'g'irlik qilib qo'lga tushib jinoiy javobgarlikka tortildim. Ming afsuslar bo'lsinki, boshim devorga tegib mana bugun ko'zim ochildi deyapti. Bu ko'zi ochilgani ekan, bugungi kunda jamiyatda o'zining o'rnini topolmasdan buni oluvchisi, sotuvchisini ham Alloh taolo la'natlagan. Ana shunday illatlarni qilib yurgan jamiyatimizda ko'p insonlarni guvoh bo'lamiz. Ana shunday ijtimoiy illatlardan yana biri bu Alloh taolo harom qilgan spirtli ichimliklarni iste'mol qilishlik. Alloh taolo Qur'oni Karimda bir necha joylarda aynan mana shu aroqni harom ekanligini uzil kesil oyatlar bilan to'xtatdi. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, bugungi kunda mana shu ichimlik sababidan bugun qancha-qancha jamiyatda illatlar vujudga kelayotganligini ko'pchiligimiz guvoh bo'layapmiz. Bejizga Alloh subhanahu va taolo bu Ummul Haboiz barcha gunohlarning onasi demadi. Bir inson gunoh qilishlik bilan kezi kelganda qotillik ham qilyapti. Ichkilikka rujuv qo'yib o'g'irlik ham qilyapti. Kezi kelganda insonni joniga, moliga ham tajovuz qilyapti. Ana shunday illatlardan yana bir o'g'irlik. Insonni moliga tajovuz qilishlik. Qaysi yo'l bilan bo'lishdan qat'i nazar. U tijoratdir, u boshqa oldi-sotdidadir, firibgarlikdir. Ularni barchasini Alloh subhanahu va taolo harom qildi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam oxirgi vidolashuv hajlarda, hajjatul vadoda ham bir insonni ikkinchi bir inson tomonidan uning moliga, joniga, or-nomusiga, qoniga tajovuz qilishlikni din harom qildi dedilar. Shunday ekan bir insonni moliga tajovuz qilib o'g'irlik qilishlikni ham dinimiz harom qildi. Ijtimoiy illatlardan yana biri odam savdosi. Alloh subhanahu va taolo insonni biz aziz va mukarram qilib yaratgan dedik. Nabiy sallallohu alayhi va sallam 3 ta toifa insonni men qiyomat kunida husumat qilaman. Ya'ni da'vo qilaman dedilar. Birinchisi menga ahd berib ahdini buzgan. Nabiy sallallohu alayhi va sallamga ahd berib
ya'ni Nabiy alayhisalomning sunnatlariga ergashaman, ittibo bo'laman deb turib, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sunnatlariga xilof qilgan, va'dasiga xilof qilgan insonni qiyomat kunida men unga husumat qilaman, da'vo qilaman dedilar. Ikkinchisi, bir hur ozod bo'lgan insonni sotib, uni pulini yegan odamni ham qiyomat kunida men husumat qilaman dedilar. Uchinchisi dedilar, bir insonni uyida yoki korxonasida ishlatib turib, uni haqqini ado qilmagan insonni ham qiyomat kunida men husumat qilaman dedilar. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning o'zlari mana shu 3 toifa insonni husumat qilishliklari, ayni mana shu 3 ta qilingan jinoyat, gunoh naqadar og'ir ekanligiga dalolat qiladi. Bugungi kunda mehnat ilinjida xorijga chiqib, odam savdosiga uchrab jabr deyda bo'lgan qancha insonlar bor. Ming afsuslar bo'lsinki, ba'zi-ba'zida mana shu o'zimizni millatdoshlarimiz, vatandoshlarimiz bir-biriga xiyonat qilishligini biz hech tasavvurimizga sig'dira olmaymiz. Bular ham bilib qo'ysinlarki, Alloh taoloning huzurida ham, bandalarining huzurida ham bu qilgan jinoyatlar uchun og'ir bir ulkan jazo borligi muqarrarligini bilsinlar. Ijtimoiy illatlardan biri bu poraxo'rlik. Nabiy sallallohu alayhi va sallam bir hadis muboraklarda shunday marhamat qilganlar. Porani oluvchisi ham, beruvchisi ham va uning o'rtasida turuvchisini ham Alloh taolo la'natlasin deganlar. Nabiy sallallohu alayhi va sallam o'zi uncha-muncha qilingan gunohlar la'natlanmagan. Ammo mana shu bir insonning ishini bitqizib berishlik ilinjida ta'ma qilishlik, bir insondan bir narsani kutishlik naqadar bir og'ir gunoh ekanligiga dalolat qilinadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda fa'alul khayra la'allakum tuflihun dedi. Yaxshilik qilinglar, yaxshilik qilsanglar najot topasizlar dedi. Mana shu qilingan yaxshilikni ta'ma qilmasdan, bir narsani umidvorligida ilinjida qilmasa, Alloh taolo unga ajr beradi, mukofot beradi, najot beradi. Bil aks bir insondan ta'magirlik evaziga, bir pora evaziga deymiz, bir pul evaziga bir narsani ta'ma qiladigan bo'lsa, uning malomati bu dunyoda ham bor, oxiratda ham bor. Qolaversa, Nabiy sallallohu alayhi va sallam Alloh taolo oluvchini ham, beruvchini ham, uning o'rtasida turib ish bitiruvchini ham Alloh taolo la'natlasin deganlar. Bugun muhtaram prezidentimiz ayni mana shu illatga qarshi ish boshlab, bugun jon kuydirib, minbarlarda turib bot takror qilyaptilar. Biz ham jamiyatda mana shunday illatlarga qarshi turib, har birimiz mana shu eshitilgan hadis va Qur'oni Karim oyatlariga amal qilsak, inshaalloh jamiyatimizdagi mana shu eng yomon illatlardan biri poraxo'rlik, tamagirlik, mana shunday giyohvand vositalarni iste'mol qilishlik va odam savdosiga o'xshagan va turli jamiyatdagi illatlarni oldini olishlikda o'zimiz bosh qosh bo'lsak, inshaalloh yurtimizda taraqqiy etishlikda o'zimizni hissamizni qo'shgan bo'lar ekanmiz.